Agar bir odamda iroda bo'lsa, har qanday ishga vaqt chiqara oladi. Biz ko'pincha atrofimizdagi kishilarniki intayin muhim va ahamiyatli ishlarga vaqtim yo'q, aldirash deb turib vaqt chiqamaganligini ko'ramiz. Mening kuzatishimcha, bu kishilarning ko'pinchisi bir bo'lsa, shu ishning qimmatini to'lib yetmaganligi uchun u ishga vaqt chiqarmaydi. Va yoki bo'lmasa, o'zining uningni bir muhim ishi bor bo'lishi mumkin, ammo muhim ishini biz tavsiya qilgan yoki o'zi uchun muhim deb biz tavsiya qilmoqchi bo'lgan shu ahamiyatli ishlardanmi muhim deb qarab oladi. Eng muhimi to'g'ri deb qaralgan ahamiyatli ish uchun vaqt sarf qildik bir irodasi yo'q. Agar bir odamda haqiqiy iroda bo'lgan bo'lsa, 24 soatning ichida 24 soat degan bir ko'p vaqt undan nurg'un ishlarni qilib bo'ldi. Odam o'ziniki xizmati, oilasi, salomatligi, iqtisodiy ahvoli, ommaviy munosabati hammasi uchun vaqtni ratlik o'rlashtirgan bo'lsa, har qanday ishga vaqt chiqara oladi. Shunga vaqt aldirashlikdan emas, balki haqiqiy uning ishning qimmatini bilmaganlik va yoki bo'lmasa qimmatini bilsimi, uning uchun yetarli iroda bo'lmaganligidan deb tushunamiz.